2016 yıl kamalıp gittim. 2018 yıl 2 yanvar günü hatunum Rusya'ya gitip oldu. İkide bolanı taşıp gitken ayağlı ben hiç kaçman okuyamıyorum. 55 yaş başında mehirli adam olsa. 37 yaşında var ki bir yok kalken. 4 oğlumla biz bulandı. Lekin turmuş kurmadı. Farzantlar için yaşadı. İrtiğinde hatunuz aitişi mümkün. Yolg'on gapirdi borib yor-yorga. Muhabbat opa, chunki bu inson oilam qiynalgani uchun men ikkita bolamni qaynanamga tashlab, men ishlagani ketdim deb qolsa, mabodoga. Balkim kelinni ko'nglida oldin bor bo'lgan. Uchta o'g'li bor, barzangiday barzangiday. Yo, biz aloqa qilmaymiz sizlardan bilan, gaplashmaymiz. Salomimizga alik olmaydi. Deniz boy shunchalik kuchli bo'lib ketgan ekanlar, ham sizga gapirib, ham bu yoqqa gapirib. 2 yilmi, 1,5 yilmi yashab Bolam 8 oyligida ajrashdim. Assalomu alaykum. Barchamiz bu imtihon dunyosida yashaymiz. Barcha qilayotgan ishlarimiz esa imtihondan o'zgasi emas. Demak azizlar, barcha-barchangizga sog'lik, tinchlik, omonlik va albatta halovat tilab. Bugungi oqshomingiz yaxshi o'tsin deymiz. Biz Pirba davlatlarim bilan har galgidek yor-yo dasturni boshladik azizlar. Assalomu alaykum mehribonlar. Bormisiz, omonmisiz? Assalomu alaykum. Biz sog'ingan va bizni sog'ingan aziz muxlislar. Ko'rib turganingizdek, guvohi bo'layotganingizdek, Pirba davlatlarimni kayfiyatlari juda ham a'lo, chunki siz ham ularni sog'ingansiz, ular ham sizni juda ham sog'inishgan. Va men ta'kidlab o'tganimdek, biz Yor-yo dasturini ikki guruhga bo'lib ishimizni davom ettiramiz. Bugun esa siz qanchalik Pirba davlatlarimizni sog'inganingizni yana bir marotaba kommentariyalarda qoldirasiz degan umiddamiz. Har galgidek Faberlic kompaniyasiga, Bolidam liboslar do'koniga va albatta ko'rinishchini esa Beleza saloni stilisti Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va a'lo kayfiyat bilan dasturimizni boshlaymiz azizlar. Ha, darvoqa bilasizmi? Bugun dasturimizni yangilik bilan, xush xabar bilan boshlaymiz. Amirboyev Elyor Sirdaryo viloyatidan kelgandilar. Ular o'ylandilar azizlar. Ularning to'yi bo'ldi. Xudo xohlasa tez kunlar ichida bizga videolarni yetkazishadi, biz esa sizga ularni chiroyli bir tarzda yetkazamiz. Xo'sh, kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. O'ralov Akram. Akrom O'ralov 42 yoshda Jizzax viloyati Zomin tumanidan ayoli Rossiyaga ketganligi sababli ikkita o'g'lini Akromjonning onasi tarbiyalamoqda. Assalomu alaykum hurmatli shu Zo'r TV kanalidagi yor-yor ko'rsatuvni oborayotgan boshlovchilar, hurmatli To'xtamurod ota, e'tiqodli, hurmatli Aminaxojona, hurmatli mehribon, iymon qalbli mehmondo'st, qalbi toza Muhabbat opa, ishlaringizga omad. Hamma kelgan shuncha mana shunaqa chiroyli salomlashsada. Va alaykum assalom. Bo'lmasa motivatsiyani qarang. Oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilab bir orzu niyat bilan ona rozi, xudo rozi deb mana shu yerga bir baxt izlab kelgan joyim. Yaxshi. Mana shu ko'rsatuvni muntazam to'xtatmasdan ko'rib boraman. Chunki siz ko'rib boraman, kitoblar tarqatasiz. Ko'p narsalar berasiz. Men ham xudo xolosa yaqinda kitoblarim chiqadi, ko'plab 17 xil yo'nalishda. Mana shu bir pulga beraman, tarqatasiz xalqqa. Yozuvchimisiz? Albatta. Mana she'rlarimdan boshlayman, xudo xolosa. Shoir ekanlar-da, demak. Qani boshlang. She'rdan boshlayman. Boshlang. Tushunmagan taqdir deydi, kechiring bu xatodir. Allohim baxt berdi bizga, bu mukofot atodir. Yig'lamasin begunoh farzandlar, yolg'izlik balodir. Kechiring xalqim, bu baxtu oila bizga shirindir, bebahodir. Oy yashang. Xo'sh, To'xtamurod aka, bular ajrashganlar. Chunki men boshda aytmadim. Men shuni so'rayapman, deydi. Ajrashgan ekan deb bilishgan bu yerda. Ikromjon, nima sababdan ajrashganingiz haqida qisqagina gapirib bersangiz. Hayotda sal yo'limdan adashdim. Ayb Allohim. 2016 yil qamalib ketdim. 2018 yil 2 yanvar kuni xotinim Rossiyaga ketib qolgan ochig'i. Farzandingiz bormi? Ikkita o'g'lim bor, xudoga shukr. Qani ular? Kattasi Toshkentda tamojna institutida 3-chi kursda o'qiydi. Kichkinasi 11-chi sinfda o'qiydi. O'g'illarimni tashlab bemehr qilib Rossiyaga ketib qolgan. Siz bilan turadim bolalar? Ha, men bilan. Ana o'shandan keling. Ikkala bola ham siz bilan. Ha, men bilan. Yaxshi. Nima sababdan qamalishga majbur bo'ldingiz? To'g'risi Ko'rsatmich ichib turardim, ochiq gap. Hamma ichganini qamab bo'lmaydi-da. Ichib turgan bo'lsangiz, ichgandirsiz.
Nimaga sabab emas u? Qaysi modda bilan qamaldingiz? 169 o'g'irlik. Yashirmayman men. Nima bo'ldi bildim. Xudodan yashirmagan banda. Yo'q, o'g'irlik. Xo'p, mayli. Demak, u o'g'irlik. Birovni biror narsasini ichib qo'yganda bilmasdan olib qo'yganmisiz? Shunday. Nima ekan endi o'sha? Keling aniqlashtiraylik. Kompyuter. Arzmog'i kompyuterga 5 yil berdi-da. Xudo. Mikrofonni o'ynamasang gapiring demizadan bektomiysiz. Bu yashirin narsa emas. Xo'p, endi kechlik to'xtatganmi? Biz sizning hayotingizni chuqurroq ko'rmoqchi emasmiz. O'tmish bu. Biz endi bilib qo'yganimiz yaxshiki, agar mana bizga hozir kelinlarni tavsiya qilingan kelinlik kelsa-da, biz kimni tavsiya qilayotganimizni bilishimiz kerak. Albatta. Va kimga to'xtamoqchi? Kimga? Agar siz muzalcha ish qatti ishlamasangiz, pul topolmaydigan odam bo'lsangiz, amal chiqqan odam bo'lsangiz-da, masalan, nanti kelgan bir hali Ali janob etdi ishini. Yaxshi qiz bo'lsa? Yaxshi qiz bo'lsa-da, yo, endi shunga tegasiz deya olmaymiz-da. Akromjon, qachon chiqdingiz qamoqdan? Yaqinda keldim. 24-iyunda keldim. Ayolingiz Rossiyaga ketganda ikkita bola sizda qoldi. Necha yosh edi shunda bolalar? O'sha paytda 16 yili 12 yosh, 10 yosh edi. Xo'p, siz katta qildingizmi? Yo'q, onam katta qilgan. Onangiz katta qildi. Bolalarni onangizga tashab ketdi. Muhabbatxon To'xtamurodjon, men oqlamasdim Akromjonni. Lekin ikkita bolani tashab ketgan ayolni men hech qachon oqlay olmayman. Fikringizga qo'shilaman. Shuning uchun ming rahmat. Onaga bo'lsa ham, buni onasiga bo'lsa ham bolalarni tashab ketibdi. Ana shu. Mana o'shaning uchun men sizni o'ta aybdor deya olmayman. Rahmat. Bolalarning tarbiyasida albatta bu ishtirok etgan. Yo, o'sha ayolingiz bilan qo'ng'iroqlashdingizmi ketgandan keyin yo'qmi? Onasi to'g'risi umuman gaplashtirmaydi. Kecha yaqin. Nima onasi bormi? Ha, kecha yaqinda kelibdi Rossiyadan. Bozorda ishim bor edi, bozorga tushsam bizdan 12 km pastda Zartor rayon. Ular Zartorda yashaydi. Katta o'g'lim bilan ko'rib qoldim onasini. Ko'rishdim. Bolalarim onasiga aytdim men. To'g'ri tushun. Hayotni ko'rib keldim. Kimdir o'g'il onani rashk qiladi, bolalarning kelajagini o'yla. Kimdir xotinni rashk qiladi. Hayot o'zgarib ketishi mumkin. Masalan, azgina ichkilik sabab bo'ldi degan gap bo'ldi-yu. Endi hozir ichmaysizmi? Vinomi. Yo'q, tashaganman. O'zingiz kelganingizga cho'choy to'ray bo'pti. Tashab keldingizmi? Yo'q, yashab keldingizmi? Yo'q, vashim yo'q, kerak emas. Endi bitta savolim bor. Qonuniy ajraganmisiz? Ayolingiz yo'q, ajrashaman desam, o'sha bozorda uchrashdim, ajrashmayman, birga yashaylik mayli, nima bo'lsa bo'ldi, bolalar uchun, kelajak uchun desam, uylanaver deydi, o'zim uy-joy qilaman, boshqa xotin olsang ham yashayveraman deydi. Ajrash, nikoh qog'ozini kesaman dedim, boshqa nikoh qilaman, uylanaman, seni kutdim shuncha yil dedim, farzandlarim uchun, onam aytdi, xolam aytdi, onang ham uylandingiz, sen ham uylandingsan dedim, bu kelajak taqdirni o'ylamaysanmi desam, uylanavering dedi. Yaxshi dedim, onamga aytdim, bor, yor-yorga bor, bir baxt topib kelarsan dedi. Hozir aytdingizda shu eshikdan kirganda aytdilarki, men onamni duolarini olib keldim. Bu yaxshi hammasi. Lekin agar siz ajrashmagan bo'lsangiz, biz ishingizni ko'ra olmaymiz. Ko'ra olmaymiz. Necha yil bo'ldi xotiningiz bilan? Demak, aniq, mana hozir endi 4 oygina bo'pti. 94-ga aytganlaridek-da. 5 yil qoldi. Endi xotiningiz aytishi mumkin. Yolg'on gapirdi borib yor-yorga. Muhabbat apa, chunki bu inson oilam qiynalgani uchun men ikkita bolamni qaynanamga tashlab, men ishlagani ketdim deb qolsa, mabodoga. Muhabbat apa, savolingizga javob aniq va tiniq gapirib aytamanki, shu narsani oydinlashtirib. 2014 yil 2 sentyabr kuni ketib qolgan. Ayolingizni telefon raqamlari bormi? Men bilmayman raqamni. Bilmaysiz. Onajoningiznichi? Onam ishlatmaydi. Ishlatmaydilar. Xo'p, siz qaysi mahallada dedingiz? Peshariq dedingizmi? Peshyog'on. Peshag'ar Navoiy mahalla fuqaro yig'ini. Ha, bironta mahallasini, mahallangizni telefon bormi mahalla raisini? Sizlar bilan ular hozir muloqotda bo'ladi-ku To'xtamurod aka? Hozir kolonkaga chiqqandan keyin. Men Toshkentda ishlab yuraman. Necha yilgacha berdi sizga sinov muddati? Yo, muddat yo'q. Bermadimi? Yo'q. Turmadan chiqqandan keyin. Yo, menda muddat yo'q, вообще yo'q. Meni bitta qiziqtirayotgan narsa bor, opa. Mana hozir she'rlar yozyaptilar, boshqa qilyaptilar, undoq qilaman, undoq qilaman deyaptilar. Yoshlari 42da ekan hozir. Nega 30 yoshda aqlingiz, shu aqlingiz bo'lmagan sizda? Endi u payt adashganman. Ya, qancha adashish mumkin odam? Ancha ichib yurgandek. 30 yil o'tib ketdi.
9 yıl ötüp gitti. Onda yaxşı yaşardık, hayat yaxşıydı. Hayat yetişim ucudu. Ben karay, içi yürüyen adamı tiriçiligen arkaya getip aladı. Doğru, şuna mı bilemem. Faiz bereke bu muydu? Elbette, bilemem. Bu balacakıya içkiliğini arttırıp nasıl yedirmeydi, içirmeydi, giydirmeydi. O hatun kişinin terbiyesi gemez mi dedi. Yoldan çıkarıp koyadı. Buna içi yürüyen adam. Ben şu tomarlarını öyle yapıyorum. Doğru. Koşulama fikrinizde. Doğru. Lekin aklı var adam 20 yaş diyem içeri yazı attı. Doğru. 25 yaş diyem yazı attı. İçki hem kirli attı. Başka hem kuattı. Uyulan attı. Hep bitti balam var dedi. Ondan su tap gelişim gereği. Pampers tap gelişim gereği dediğim balla var. Hala 25 girme gel. Yani siz balla kattı bak kaptı. Başka kaptı indi. Siz 3 yıl içken misiniz, 9 yıl içken misiniz, 1 yıl içken misiniz, öbzeki karanga. Neyken, şu içken payette siz işançtan çıkıp gitkensiniz. Elbette, bu doğru yap bu. Konadan o işançtan çıkıp gitkensiniz. Belki bir gün yarım gün kemiğe mi koygansınız, yıkılıp mı koygansınız. Belki o şey nazanı, şu içki bir sürü yarımsın, tapılma geldiği için Ali Körgen nazanı, kotarıp gitken bu işe. Bu işe mi bu? Ne kadar boğma gel. Nakalı yok yok, böyle şey mümkün dedim, bu kendim. Böyle şey mümkün. Pül yok, içi kere bir şey payıttı, içe diken payıttı. Nemedir bu ligen? Kötü hareket etti. Hatunem cahil üstüde yendi, içe diken erkeğimden yaşayamamaya bariye diken de. Yendi bitten arsa bizi hazır havatırga soladı. Siz yaşamayayım ben diken ikansız. Bana şetki kelişten aldın, sütki arıza verişiz mümkün edik o. Acıralış doğrusu. Ben bir aman demedim hali. Yo, demeseyiz, ne için geldiniz de? Ulan yaşayman dedim, uylanıverin. Siz bilen yaşayveremen dedi. O menge şart koymamış. Ayol kişi, erkek kişi şart koyamaydı ki. Demedim şart. Koydu şart. Uycaykı dedi. Men aittim, kamaktan kesem. Halı ayağım doğru yolga kırmastan durup, breksom, köprak pul tapmastan durup, kanday uy kuruşum mümkün. Ya uycayız var mı o zaman? Uycay var, ukalarım bile yaşayman. Ham ukalarım yakışı, maşınası uycay, hamması var. Ukalarım aitadı, bana uy. Hake, ukalarım dediğinizde ne işte ula? Ne işte ukala var? Üçte ukam var kudalı. Bütçe cahide yaşayın. Yo Allah'ı da Allah'ı da hamaz. Ya hazır siz ucuyuz. Mesela uylanseyiz. Katki obarasız ayoliz. Ben hazır küçükün ukamla yaşayım ben. Küçükün ukamla yakın. Onun hatını var. Bunu çakası var. Oğlu uycay katta. Ona. Uşatta Allah'ı da sizi cahiz var. Eski birinci yaşayan cahiyim. Oğlu uycay katta. Uylanseyiz sizi Allah'ı da cahiz var. Hatın işinde kummadı mı? Kummadı. Karkolda uylanganizde buranda uycay bulgan mı? Albatta, Zarptor rayonunda yaşayacağım ben. Ha? Zarptor rayonunda yaşayacağım ben. Doğum var ya 3 kanal. Kamal gelmeyken satı varken. Şimdi kim satı varken? Ukalarım sattı. Kerek bulgan da pul. Orkamdan bort duradı. Ukalarım mihriban taşıp koymaydı hiç kaçan. Geldiniz bana uçağa aldın. Kanı yaşaydıken cahaya indi. Hazır. Sen yap koygansan şu cahaya indi pulunu dağıttın mı? Yok yok. Ne kadar demeydi hiç kaçan. Ne deydi? Havlu katta uycay var. Huda kalası borsalar hiç kuras. Havlunun yarımını beradı, uykuru olamayın. Bu mamamayamaz. Tuhtayın, Akramcan. Siz yaşaydıken havluda anayız, iki de oğruyuz, yine kim var? Ukam, kelin, bitti balak. Ukayız kelin var diyorsunuz, ha? Bitti balak. Neçi sotuk yer? 30 sotuk yer. Haa, 30 sotuk yer. Yani gittin arsan düşünü aldık biz. 30 sotuk yer bu olacak mümkün. Ya, tuhtu bırakın. Eğer ben ertekim ikmanga varsam. Kaç var mı, ukayız uygam? Ya, bora verin, ben uyum. Ha, kurrumakan koy. Yes, ikide... Bitti üç kona, bitti beş kona uyu var, sekiz kona uyu var. İkide Allah'ı da Allah'ı da. Şimdi uycayı sorup, ben bitti narsanı bildim. Ayoliz uycayı satılgen deyken, okularızı khanası da yaşayışı kalamayken. Ana şunaka bugün. Şunaka. Ha, bu yaptı. Oşan için o ayolı... Yamanlaş kerekemez. Yamanlamayın dedik bu. Onu biz düşündük hazır. Çünkü ikide balayız bilen, anayız bilen, köşede kaldık sabdi. Okalarınızı aldığı barıb yaşasa, o ayolge yok muydu? Yok, Amerip Hocam. Ulege hem yok muydu? Ben barıb şu krizge uzur sorab, koşulmagen bolardım. Nime bolgen bolmagen takdir deyem. Nime iki bolgen bolmagen takdir deyem. Eri ketip değil mi? Şu ayol ikide bolasını bağırıge basıp. Uzun onasını ketip sorab. Uzun onasını bu seyem ketiş gerekti. Lekin taşlayıp getirip Rusya'ya ketişi bu. Barıb oklaydıgen halat emez. Yok, oklaydıgen. Otanınızge hem, onayınızge hem rahmat. Men koşulamam fikirinizge. Yok, aniq sababini bilish uchun harakat qildim de har holda u o'sha uy-joy bo'lmagandan keyin bor edigan bo'lishi mumkin. Yo'q, bolalarimni olib ketib qolgan edi 2014-yil. Kemi qamalgandan keyin u kelgan uyga onamga aytgan qaynona men Rossiyaga ketaman.
ishlab kelaman degan. Onam aytgan, kelin ketma, Akromni fe'lini bilasan, keyin xotin qilmaydi. O'zi tushunadi shariatni. Akrom boy, bunda tushuningda siz ham de. Endi siz yo'qsiz, ikkita bola bor. Ular yeyman, ichaman deb turgan payti bo'lsa, ha, biroq pul olib kelib bermasa, masalan, boray deb ko'chaga chiqib ketgisi kelmagan ayoldir. Bir so'm yarim so'm topaman deb. Bundan ko'ra hammaga o'xshab bu yoqqa ket, palonchi ketyapti, pustonchi ketdi. O'sha qib borib, mamli bolalarga qarab turing, ona, men shu borib 5 so'm so'm to'sim top keling bolalarim uchun degan bo'lsa-chi? Yo'q. Ha, Akrom boy kelsa yeyman bo'lmasam, damim olib o'tiraman demaydi-yu. Bandaga noshukurlik qilgani Allohga xush kelmaydi. Yaxshi tushunaman. Hamma narsa alhamdulillah Xudoga shukr yetarli. Uyda ham uni onasinikida ham o'sha yerdan ketmasa ham bo'lardi, lekin onam ketgandan keyin bolalarim ko'p qo'ygan. Mana shu yerda hozir bitta narsaga sizga qo'shilaman, Akromjon. Zominda masalan bitta sigir olib turibam, Omin opa, shu qishloqdoshlardan qarzga. To'xtamurod aka. O'sha sigirni suti qattig'iga ham shu bolalarni bag'riga bosib shu ayol ro'zg'orni ro'zg'or qilib o'tirishi mumkin edi. Fikringizga qo'shilaman, qo'shimcha gap aytaman. Mening onam 61-yil, yoshi 62 da. Dadam rahmatli 57-yil edi. 98-yil 41 yoshida olamdan o'tdi, mashina urib ketdi. Ikkita institutni bitirgan, literaturani, yuristikini. Baldavada Kazanda prokuror bo'lib ishlagan. O'zimizda 5-chi maktabda dars bergan oldin rus tilidan. Lekin onam 98-yil 37 yoshida borki biyoq qolgan. 4 o'g'il bilan biz bilanda, lekin turmush qurmadi. Farzandlar uchun yashadi. 4 ta bola bilan ona qopdi, mana ona 4 ta o'g'illi tarbiyaladi. Endi biz boya boshida ana gapni gapirib qo'ydik Akromjonga. Bizga keladigan xizmat, agar sizni haqingizda yaxshi bilib olmasak, bunga tavsiya qilolmaymiz dedik. Endi birinchi tavsiya qila olmayotganimiz ajrashib kelmagan. Ajrashmasdan kelgan. Uni ko'rish mana haqqimiz yo'q. Sizni birovga tavsiya qilishga, chunki ajrashmay, ajrashganingizda, kelganingizda sizga savollik hamroq beraman. Omin opa, siz nima deysiz? Gapingiz bormi? Endi men o'ylaymanki, hozir o'tirib ishtirok etsin. Bu qizlarni tavsiya qila olmaymiz. Lekin bitta nasihat beraman. Yashaydigan joyingiz bor ekan hozir. Xotiningiz joy debdi. Yashamayman san bilan demabdi. Ishga kir debdi. To'g'rimi? Ikkita farzandni uylantirish uchun yoningizda o'sha ayol kerak. Shuning uchun xotinjon, mana joy. Hozir ukam berdi. Shu joy bizniki. Men joy olguncha shu yerda yashaylik deb yaxshi gapirib, ayolingiz bilan yarashib oling. Agarda kerak bo'lsa biz yordam beraylik sizni yarashib olishingizga. Ikkita farzandingiz onasiz qolmasin. Ikkalasi ertaga uylansa, uyda qaynana bo'lish kerak. Albatta, men shularni o'ylayman hammasi. Bo'ldi, shu nasihatimiz. Eng avvalosi shunchaki vaqtimiz ko'pligidan siz bilan shuncha vaqtimizni ketkazmadik. Bilaman. Buni tushunasiz degan umiddaman. Albatta, tushunaman. Ikkinchi jihati. To'g'ri qilibsiz, yor-yor dasturiga kelib va bugun mana men har doim aytaman bularni pirba davlatlarim deb, chunki bular meni sizdan ko'ra ko'proq ko'ylak yirtgan. O'zbekchasiga aytganda. Va meni siz hali o'ylaydigan narsani bular nima bo'lishini oxirini bilishadi. Tushundingmi? Ha. Mana shu uchun aytayapmanki, siz yor-yor dasturiga kelib bizdan hozir fikr so'rab va hayotimni to'g'ri boshladimmi yoki noto'g'ri qilyapmanmi? Keling, onajonimni duolarini olib, men hozir yor-yor dasturiga o'ylanishga keldim degan qadamingizni muborak bo'lsin deymiz. Rahmat. Bo'lmasam biz kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz, dasturimiz davom etadi. Fotimaxon Abdusattorova 36 yoshda, Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidan turmushga chiqmagan. Yodingizda bo'lsa, uning egzak singlisi oldingi sonlarda qatnashgan edi. Endi Fotimaxon ham yaxshi niyatlar bilan ko'rsatuvimizda ishtirok etmoqda. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshimisizlar? Fatimajon, yaxshimisiz, singiljonim? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Sizga rahmat. O'tgan gal o'zi uyda qolib, Zuhrani yuboribdi birinchi. Biz aytib, birinchi Fatima kelmaydimi desak, yo'q. Fatima meni yubordi dedi. Qani o'zingiz gapiringchi. Onajoningiz yaxshimilar? Yaxshi, rahmat. Salomatlikda. Fatimaxon, sovchilar bo'lganmi? Ha, sovchilar bo'lgan. Hozir ham so'raydi. Biz
Onam da öyleymişse, onam bilmem. Yok, şimdi o neyse öyleyiz 20 yaşta, 25 yaşta. Şimdi sizi doğruyuz da o neyiz öyleydi gen davır geldi. Şimdi onam ya karediye adam yok da hazır ki vakti. Uşan için teslim git olmayız. İkileyle yan bara var. Yok. Bitemiz işle bitemiz onam ya karediyemiz. Başka hiç kim yok mu? Yok da ilk kişi yok. Dedemiz yok. Ama bada içki yoksa buladı mı? Buladı. Yani bir de sorum var. Kızımızda. Ama bada hani az 50 yaş, 52 yaş, 55 yaş dediler. O 55 yaş olsun da mihirli adam olsa. Mesela çıralı kiyintirip olsa. Yaş top gelip aşı avukat cahide olsa. Mazakırı avukat olsa. Bu erkek 55 yaşlı yakışı mı ya ki krikkiye kırıp uyga bir gün kele bir gün kemi hatın pülün bağımı dedi gani yakışı mı? Avala imanlı, insaflı insan bulsa buldu. Ma ya buldu mu? Yo, yaşını yaş meselesi yapar onunla. Şu yaşını yaşı 40'tan balan bulsa yu bir terbiye bulsa de 55 kekirgen bulsa de mihirli bulsa. Akıllı bulsa. Kısmına yaşayan. Akıllı, şu yaşının farkı yok. Fakat akıllı, oylam dediğin sonuçta. 5 yıl yaşasam, 10 yıl yaşasam, şu mihriban adamını yaşasam. Ana, Fatima başkaça talep koy yaptı da, Zuhra başkaça talep koy geldi de. Zuhra 45 yaş geçirdim. Ha, kim bilmedim, ben mi Halime Hanım mı yok ki, kimdir şu sorunu verdi ki Fatima? Bana şu sorunu yine size vermek istedim. Bitti mahallede ekensizler, otayız taşlap gitkenler de bunu. Amine Patok Tomuratak, otalar taşlap gitken. İkizek tukkan onası, ota taşlap gitken. Lekin bitti mahallede turşada hatta ki yakın eken ha uy. Kurup turşadan mı? Kurup turşadan. Uşa otayız gayet edigen, gapiz bar mı? Sam Zuhri yok, gapim yok dedi. Şuna kabul geldi de. İzlediniz mi? Evet, gördük. Kendimi uçun dedim. Otayızge gapir edigen, gapiz yok mu dedim. Yok. Korma gelmişsem, koraman dedi. Bitti mahallede yaşayımız dedi. Anne mi o cins taşlap gitken otage mi anneme değişim mümkün dedi. Şuna kadar dedim. Siz hem gafleşmeyiz mi? Yok biz alaka kıymayız dedem bile. Gafleşmeyiz. Salamımız ki alık olmaydı. Ha salam beresin de ki alık olmaydı. Yok olmaydı. Uşan için biz hem haz gafirmeyiz. Ha. Bitti mahallede duramız. Bitti mahallede durasılar. Bitti kuçya deyim. Doğru bak. Uylengen mi? Anne bir asiyem var. Farzantları var. Aa. Kızı yok oğulları var. Anne. Bir oda iki de kız. Bir oda kız yok leken. Yok. Juda otangiz ko'p narsani yo'qotibdi. Mayli ilohim, o'g'illar xafa bo'lishmasin ku mendan. Lekin baribir otaga ko'pincha qiz mehribonda. Hozir onamdan chiqib keta olmayman deb hozir joy nima qilyapti? Yonma-yon yashagan ekan. Turmushi bo'lmabdi. Ajrab ketibdi. Yo, hozir onam qarorga sabab bo'lish kerak-da. Hozir onamga qarash kerak-da, o'shaning uchun. Mana qizim, jonim qizim, onaga qarash bizning burchimiz. Lekin sizni umringiz o'tib ketyapti. Bilasiz kızlarımız, Xudoya Xudovonda 40'da yem, 45'de yem farzantli bo'ling. Lekin bir xilla 30-30'dan keyin ham farzantli bo'lmay qolishi mumkin. Ana o'shanda bir kun barmog'ingiz tishlaysiz-da, umrim o'tib ketdi deysiz. Shunday erkak bo'lsinki, onangizga qarashingiz uchun yordam bersin sizga. Balki onangizni birga olib ketarsizlar. Bu yerda boshqa narsa qilsa ham bo'ladi. Masalan, Fatima turmuşga çıkıp mayla beş kadar nariga ketse, eğer birinci tur, kaysa bir turmuşga çıksa. Keyingi turmuşga çıkkanı içki yok kılıp, kuşu onasını birge yaşasayan boladı. Boladı. Onasıyam böyle, hiç kim ota onasını böyle vermegen. Vakti saat gelip, bana kıyken de yine şu balacı kartırıp şu boyda yaşayıverdi. Ne yaşta lan onayız? 60 yaşta. 60 yaşta lan, hani yaşıyken? Ya, yaşla yani. Bir tanesi. Misal bu, misal. Misal. Doktor Murtakem 100% saklı. Benim tane gap etmek için de Fatime Can. Uzur. Lekin şuna kadar var. Oğulladan buyurmagan onaga bazıda kiyovdan buyurgan. İşitgan mısın şunu? İşitgan mı? Uçta oğlu var. Barzangiday. Kazo işlerde işlaydi. Lekin onanın hurmati yok, bitti o'zini tashlab qo'ygan. Bilasizmi kelima bo'ldi? Qiz aytgan. Uchalasi akasini yig'ib, akala, uzr so'rayman, onamni tashlab keta olmayman. Mana bu uyingni bitta qog'oz qalam qilmayman. Lekin onam hozir hayot, men ko'chib kelaman degan. Ana bunaqa gaplarni ham eshitganmiz. Shu uchun Xudodan so'rang. Xudo xohlasa siznikimi, Zuhranikimi bir yaxshi
bir inson kelsa, iymonli, ajab emas, xuddi o'g'liday qarashi mumkin onangizga. Hattoki o'sha kuyov o'zini uyiga ham olib ketishi mumkin. Mana Toshkentda bo'lgan bir voqeani aytib beraman sizga. Kuyov kelib, mana shu qaynonasini o'zini olib ketgan ekan va o'zini onasiday qaragan ekan. Bo'lgan bunaqa voqealar. Xo'pmi Fatima? Xo'p. O'sha ona bahona bo'lmasin. Ha. Siz oshxonada ishlaysiz. Oshxonada. Idish tovoq yuvasizlarmi, nima qilasizlar? Ha, idish tovoq yuvamiz. Idish tovoq yuvasiz. Ikkalangiz bitta joyda ishlaysizlarmi? Avval ikkalamiz ishladik, hozir birdamiz onam. Adashtirib qo'yadi aslana. Yo'q. Juda o'xshaysizlar bir-biriga. O'xshaymiz. Juda ham o'xshaydi. Juda ham o'xshashadi. Hattoki ishonasizmi? To'g'ri ta'kidlashyapti, ovozlarigacha o'xshaydi. O'tirib mikrofonni xuddi mana shunaqa qo'shlab turgani ham. Shu darajada egzaylanib bir kasal bo'lsa, ikkinchisi ham kasal bo'ladi. Sezasizsin. Shunday bo'ladi. Mana endi xudo xolasa Zuhraning baxti ochilib ketsa, ketma-ket sizni ham baxtingiz ochiladi. Balkim buniki birinchi ochilib ketsa, uniki ochiladi. Balki sizniki ochilib ketsa, ketma-ket Zuhraniki ham. Balki ikkalangizniki bir kunda ochilib ketar. Faqat endi Do'xtir Murodjon to'g'ri aytdi, yoshini tanlamanglar. Endi mayli, sizlardan 25-30 yosh katta bo'lsin deyotganim yo'q. 15 yosh, 10 yosh bo'lsa, har holda haqiqiy inson bo'lsin. Xo'sh, bo'lmasam bir ish qilsak. Hozir men yana bir yaxshi kuyovlikka nomzodimiz ham kelibdilar, hozir kutib turadilar. Ungacha Fatimaxondan bitta narsani so'rab olsam. Fatimaxon, ona qizim. Shu idish tovoqdan, yuvishdan, uylarni sarishda saranjom qilishdan boshqa nima hunaringiz bor? Singlimda ozmincha xabar bor tikishlardan. Yo'q, u narsa pishira olasizmi? Ro'zg'or qila olaman. Yo, masalan, to'rt pishirish deylik. Qilaman. Bu ham mana. Kasb silpildoq pishirishni bilasizmi? Qo'ldan kelgancha qilaman, endi professional qila olmayman. Yo, xamir yopishmasligi uchun nima qilish kerak ayollar? Mana masalan, cho'lni suzib oldingiz, silpildoqni. Yopishib ketadi bir pasta, bilasizmi? Nima qilish kerak bir pasta? Aralashtirish kerak. Aralashtirish kerak. Ayting o'meni pa, final ketdi. Chiroyli qilib yog' surib qo'yadi. Aha, yana bittagina savol. Aytaylik, mehmon kelib qoldi uyga. Shu go'sht tugab qolgan endi. Yo'q. Onasi ertaga bozor qilaman deydi, bugun mana shanba deydi, ertaga bozor qilaman deydi. Shu payt aksiga olib mehmon kelib qoladi. Nima qilsa bo'lar ekan, qizim? Uydagi bor narsadan tayyorlash kerak, chiroy. Nima masalan tayyorlasa bo'ladi o'shanda? Masalan, osham tez tayyor bo'ladigan narsa. Go'sht yo'q, lekin oshni go'shtni o'rniga tuxum qo'ysa bo'ladi. Yasha. Bo'ldi. Ofarin. Sizga bo'lmasa javob beramiz Akromjon. Kitob o'qishni yaxshi ko'rar ekansiz. Albatta, hayotim mazmuni-ku bu. Bo'lmasa mana shu Chingiz Aytmatovning Qiyomat degan asarini albatta o'qib chiqasiz. Rahmat. Aytib qo'yay, sizning taqdiringizga taalluqli joylari bor. Rahmat. Tushundingiz-a? Tushundim. Ilohim bunaqa bo'lmasin, lekin bo'lmasin. Sizga taalluqli joylari juda ko'p. Albatta o'qing. Rahmat, xo'p. Albatta Faberlic kompaniyasidan sizga 1 yillik jamlanmani beramiz. Mana Jizzaxdagilarga bizni nomimizdan salom. Zomin tumanidagilarga. Azizlar, men Akromjon kim o'zi? Nima bo'lgan hayotida va nima uchun ahli ayoli ketib qolgan hammasi haqida to'liq ma'lumot to'plab sizlarga yetkazaman degan umiddaman. Inshaalloh. Hozircha xayr Akromjon. Sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Tamom. Sog' bo'ling. Dasturimizga o'zgartirish kiritamiz azizlar. Biz yana bir kuyovlikka nomzodimizni demak chaqiramiz. Mansur Ro'zimov 31 yoshda Xorazm viloyati Urganch shahridan ajrashgan. Hozirgi kunda oliy o'quv yurti talabasi. Mansurjon o'qish bilan barobar ustachilik ham qiladi. Uy qurilish bilan bog'liq barcha kasblarni puxta egallagan. To'xtam Murod akamni ko'rib xursand bo'lyapti kuyovlikka deyol, o'n qarang. Ha, xuddi bir otasini ko'rgan odamday. Assalomu alaykum. To'xtam Murod aka. Xo'jona. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi bolam? Yaxshi yuribmisiz? Jallimisiz? Jalla. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Xorazmdan nereden geldiniz? Urganch shahridan. Urganchdan keldingiz. Ha, yaxshi. Bolam 31 yoshda talaba ekansiz. Qayerda o'qiysiz? Urganch davlat universitetida texnika fakultetida o'qiyman. Ha, kechiroq kirdingiz, ha? Ha, men o'zim endi oilaviy sharoit to'g'ri kelmasdi, endi o'zim o'rta me'yor oilada tug'ilganmiz, xudoga shukr. Otam, onam bor, xudoga shukr. Endi o'qishga kech topshirganim,
Rossiya Qozog'istonda ishladim, ustachilik qildim. Topish kerak bo'lgan. Ha, tushunarli bo'lam. Byudjetga o'qiysizmi yo kontraktga? Kontraktga o'qiyman. Ha, yaxshi. Ishlaysiz. Orasida ishlaymiz. Barcha ustachilik ishlarini bilaman. Masalan, kimdan? Santexnika, elektrika, malyarka, plotnik ishlari, balki universal. Yoshligimdan matematikaga, tarixga, rassomchilikka qiziqqanman. Shu sohadan ketay deb arxitektura shahar qurilish yo'nalishiga topshirganman. Ha, yaxshi. Yashang. O'qish yaxshi. Nechinchi kurs? 3-chi kursman. Ha, 1 yil qoldi, deymi? 1 yil. Yaxshi. Mansurjon, shu faqat endi siz xorazmlik muchchi qizlar bo'lsin deysizmi yoki maylimi shu yaxshi odobli qiz bo'lsa bo'ldimi? Endi taqdirdan muhabbat opa, avvalambor taqdir bo'lishi kerak ekan. Endi taqdir bo'lib biz ajrashib qo'ydik-da endi. Ishonmang. Bolangiz bormi? Yo, farzand bo'lmadi. Ha. Necha yil yashadingiz? 4 oy yashaganman. 4 oyda qattan farzand bo'lsin bo'ladi? Yo, farzand emas gap. To'g'ri kelmadik asos. Yo. Sabablar. To'g'ri kelgani uchun uylandingiz, to'y qildingiz, qancha sarflandi pullar? Necha yoshda uylandingiz? O'zim kechroq uylanganman, 27 yoshimda. 27 yoshda uylanibsiz. 4 oygina yashabsiz. Keyin o'qishga kirib. Yo'q, yaxshigina qiz bo'lgan bo'lsa kerak uylanganingizda. Bu yo'q endi taqdir. Yo'q, nimasi yoqmadi? Nimasi yoqmadi? Xarakterlarimiz to'g'ri kelmadi, to'g'ri. Masalan, endi bu yo'qning tarixi uzunda, har tomonda. Yo'q, tarixni uzoqdan boshlamang. To'xtamurod aka millionlargacha keladigan qisqasidan boshlang. Asosiy sabablari endi u qizam o'zi nima qilmagan, balkim ko'ngil bera olmadimi? Kim biladi? Va siz ham ko'nglini topa olmadingiz. Ko'ngil beraman dedim, aytib olmayman, chunki to'ydan oldin ko'rishgansan-ku. Sovchilik bo'lgan. To'ydan oldin ko'rishganimiz nima bo'ldi-da, shoshilinch bo'lib ketdi. O'zi ko'rishib, gaplashib, hech bo'lmaganda 1-2 oy gaplashib, xarakterlarini bilib ko'rib nima qilish kerak ekan-da. 1-2 oy. Ha, endi 1 yillab, 3 yillab gaplashib yurganlar ham oila qurib, bir oy yashab ajrashib yurganlar bor. Bu ham nimadan? Bu ham emas. Asosiysi oz bo'lsa ham nimasini bilish kerak ekan xarakterini. Darro to'y qilib ham bo'lmasa ekan masalan, uylanib, yo'lmasa uzoq yurib. Onangiz nima dedi? Onangiz mana ozgina yashadingiz-ku. Oyim ham, dadam ham hali eng asosiy ajrashishga sabab nima bo'lgan? Biz kelisha olmay yurgan paytimizda shunday bo'lgan, u ishni uzoqqa borganda. Nima uzoqqa? Kelisha olmay masalan alohida ham yashayman dedi, alohida yashab ko'rdik. Bo'lmadi. Agar dedi, oyim aytmaylar, alohida yashab ko'rsangizlar, shu bilan tinchib ketsa deb alohida ham yashab ko'rdik. Unda ham bo'lmadi. U alohida yashaganlarni kim yoqmadi unga? Men ishga chiqqan paytda u bir o'zi o'tirmas ekan masalan. Alohida yashashni ham o'zini nimasida mashaqqati bor-da. Alohida yashagan paytda ayol kishi ham o'zini keyin o'rnini bilib nima qilish kerak? Oilani tutishga, nima qilishga harakat qilish kerakdi? Yo, bir sabab yo'q-da, bolam. Oilaga tayyorlik bo'lmaganda, kelinda ham. Ajralishiga sabab yo'q. Sabab bor. Qani? Asosiy sababi balkim kelinni ko'nglida oldin bor bo'lgan. Endi u narsa sizga mehr bera olmadi, ochiq aytingdi. Mehr bera olmadi. Shunda chiroyli yigit ekan. Mehr bergan odam nima qanday sharoit bo'lsa ham kunadi-da. Bo'nadi. Yo'q. O'sha sharoit yo'q, yomon nimalar bo'lmaydi. Yo'q, o'sha yo'ldan keting, bu yoqqa og'ib ketmay qarang. Shunaqangi yomon qaynona. Yaxshi ko'rgan yigiti bo'lgan, unga u yigitga turmushga berishmagan, sizga turmushga chiqqandan keyin. Ana endi sizga mehr bera olmagan bo'ldi. Mana tushunadim. O'zi ham aytgan uni. Ha, bo'ldi. Xorazmda, ha? Xorazmda buna qilib. Yaxshi sharoit deb bergan, endi onasi aytgan, shunday yaxshi sharoit ekan, bitta o'g'il ekan. Bu bilan baxtli bo'lasan degan. Baxtli bo'lasan deb bergan, balkim qiz mehr bera olmadi. Bera olmagan. Endi bitta mehr bera olmagan odam keyin ham bera olmasa. Bera olmaydi. U mehri o'sha yigitda qolib ketgan. Yo, mayli, Omin opa, bu birinchi yer yuzidagi bunaqa holat emas-da. Emas. Siz eshitgansiz bunaqa narsalarni. To'xtamurod aka, siz ham eshitgansiz. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. O'sha boshqa yigitni sevib keladi, lekin sevgan yigitdan agar uydagisi a'lo bo'ladigan bo'lsa-chi, undan voz kechib ketganlar ham bo'lgan-da. Ajrashdingizmi? Qonuniy ajrashdingizmi? Ha, qonuniy ajrashganmiz. Necha yil bo'ldi ajrashgan? 2 yarim yil, 3 yil bo'la keldim. Ha, uylanmadingiz boshqa? Yo'q, yo'q, men o'qib yuribman. O'qib yurgandan keyin endi menga tavsiya qilishdi, turmushga chiqqan qizlarni ham tavsiya qilishgan, to'g'risi ham xarakteriga to'g'ri keladigan, endi shoshilmay
karakterimiz to'g'ri kelsin deb nima qilmaganman. Turmushga chiqmagan qizlarni ham tavsiya qilishgan. Bizda qiyinroq to'y qilish, turmushga chiqmagan qizlarni endi yoshlarini tushunchasi nima past bo'ladi. Tushunchasi borlarga baribir to'y qilib olish kerak. Hozir o'qiyapmiz, oilada endi ortiqcha mablag' baribir ortiqcha mablag' yo'q, lekin Allohga shukr o'zim ishlayapman. Otam Rossiyadalar ishlaydilar, oilaga yetib turibdi. Lekin ortiqcha mablag' bo'lmaydi. Endi To'xtamurodjon Muhabbatxon, bu yigit yomon bola emas. Yomon bola o'xshamaydi. Ha, o'xshamaydi yomonga. Shu qiz azgina adashgan bo'lishi mumkin. Chidamadi. Xo'p, chidamadi. Men bu bolaning gapini ham tushundinglar, men ham tushundim. Demak, bu qiz bolaga uylanadigan bo'lsa, to'y qilish kerak, ortiqcha xarajat ekan. Endi bir marta shohiz singan siz hamga. Uylangansiz, ajrashgansiz. Endi Xorazmda ham hop 20 yosh, 21 yosh, 22 yosh, 23 yoshda hammasi erim bilan baxtli baxtli yashayotgan, ajrashib ketganim bor. Oppa, chiroyli yigit ekan. Ko'chada ko'rgan har qanday qizdan turmushga chiqsa maynaqa bo'lsa deydigan. Shu, shu, shu. Bolaga o'xshaydi o'zi ham. O'shanga ona boshqalarga yana borib bir surishtirsa bo'ladi. Chira turgan joy kichkina joy emas. Yo, Urganch shahrida ham aytishgan turmushdan ajralgan qizlar nima qilgan. Gaplashib ko'rganmiz. Xarakterlari baribir to'r kelmagan. To'r kelmagan. Xarakter nima o'zi man? Ana shuni bilmoqchi edim. Bilsam ketaman man. Hozir to'g'risini aytsam, ajrashgan qizlar ham asosiy nima kerak biladi? Yaxshilari bor. Lekin asosiy ajrashganlar alohida yashaydiganlarni. Ha. Masalan, tasavvur qilishadi, alohida o'zim yashasam, menga birov nima qilmasa. Endi siz yolg'iz o'g'il ekansiz, alohida yashayman demang. Ko'pchilik ham o'qiyotgan ekan, bu nima qiladi hozir, oilani boqiladimi, undi-mundi deb o'ylaydi. Lekin xudo shukr, o'qishning orasida ishlayapman. Unaqa deydigani ham bo'ladi bolam, demaydigani ham bo'ladi. Xudoga shukr, bittagina o'g'il, bitta qiz ekansizlar. Singlingizni turmushga bersangiz, ota-onangizni tashlab ketmang. Albatta, ya. Hech qachon. Alohida turaman degan so'zni ishlatmang. Yo, alohida turmaymiz. Lekin mayli, qarang, siz o'zingiz yaxshi qiz deganda o'zi. Qani, xarakterni menga sarangchi, o'zi qanaqa bo'lish kerak yaxshi qizlar? Men xarakterni tushunmayman o'zim, sizni ko'rayman u. Xarakteri endi masalan menga tak. Nima, shustri qizlar bo'lsa, men yoqadim sizga. Meni xohlamaydi. Nimaga meni o'zim xarakterim jano olib qochib, nima qilib, faqat shustri deganingiz quvnoq tabiatdan, ha, shartdagi, ha? Ha, endi shustri bolalar bor-ku. Ha. Shunaqa bolalar ba'zi shu yaxshi chaqqon qizlar shunaqa bolalarni yaxshi ko'radi. Oilada shustri bo'lsin dedi, nima qilsin dedi. Mani xarakterim menga bosiq, yaxshi, lekin xushchaqchaq. Mo'mingina. Yaxshi. Yosh, mo'mingina, xushchaqchaq qizlar bo'lsa, shunaqa qizlar bo'lsa, men o'zim xarakterimga to'g'ri keladi, chunki men ham bir nimani tushuntirmoqchi bo'lsam, sekin gapirib tushuntirishni nima qilaman. Ayolim bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, ana ustani bitta urib deydigan gapingiz bor siz. Olmayapman. Bitta urib, ha? O'shanaqa qilib, nima qilib, qo'pollik qilib, yo bo'lsa urib, nima qilib gapirib ko'rmaganman-da. O'sha keragim joyda urmagan ekan, o'qiyapman. Sekin gapirsam, sekin tushunadigan qiz bo'lishi kerak. Ha. Asosiysi hayotda o'qiganda ilmi bor. Men oldingi umr yo'ldoshim to'g'risini aytganimda asosiy sabablar ham shu ilmsizlikdan bo'lganmi deyman-da. Ana o'sha o'zingiz ikkita yechimni ham zo'r topyapsiz. O'shaning uchun bu turmushni musht deb qo'ygan. Tursang musht yeysan. Hey. Bu hayotda shunaqa yurish kerakki, turmushni mushtlariga chidab, o'sha mushtgacha ko'tarilmasdan shu oilani oila qilishga harakat qilish kerak. Bir qo'lda onangiz, bir qo'lda ayolingiz. Siz ayolga ko'p mehr berib borgansiz-da, ona sag'al chetda qolib ketgan, lekin onangiz aqlli ekan. Bolam, shu ahvolda bo'lsa ham alohida yashab ko'rgin, men aybdor bo'lib qolmaydigan. Shu. Ayol kishi eridan ajrashib ketgandan keyin yosh bo'lsa agar, ko'chaga chiqadi-ku, yuradi ko'chada, bu yoqqa boradi, bu yoqqa keladi. Atrof muhit tanish bilishda eshitadi, bu ham ayol ajrashib ketgan eridan. Bu endi misol uchun Nasir xotini deydi bir xilla. Ham ketayotgan Mansur xotin. Erkaklarni ham bilamiz-ku kimligini. Ha. Uning ichida
10 yaxşısı, 7 yomanı var. Au, bu Mansur qadını al geçemiydi, gəpləçisi boladı, yaxşı mısınız? Kim, eğer yaxşı mısınız deyip qalsa, Mansur qadınla gəpləçirim ben deydi, bir tek ayarlı korku kaldım demeydi köçede. Bir mertte soruşur. Ha, bu kimge gidiyordu Sinat? Mansur'a gidiyordu. Sinat Mansur'a gidiyordu. Şunun için sevip oylan değil mi? Bir koynayayım, karayayım. Bir de parzanlı bol, başka bol. Ozu sekin, ozu garip gidiyor da yok kişiye. Bir de üstüken zokatlı, cahil cahiliydi, kop gitmeydi. Parzanlı bulgandan ki, bir de kitap bulgandan ki, şuna kadar ozu garip ki, ozu yine aklına gitmeydi mi bulgandaki. Sizi tıktan olarak hem karakterlerini ciddi yaptıramam da. Karakteri hem menge okşap gitmedi mi? Sekin kapat bırakmadı. Şunday insan da. Bir erkekler bu da doğru. Ayolları şuna hangi yavaş ayolları var. Vurup, ura diyem, cancalam kıladı. Lekin oturgeller hem burada. Çidem. Çidem asla acıraşıp gitgeller hem burada. İyi bizler deyik mesela şoflak kılıp, nama kılıp acıraşkeller yan buladı. Elbette, elbette. Her türlü aile buladı. Herhalde. Biz de acıraşımız geyem, kiyen mayla karakterlerimiz doğru kemadı. Kiyen, moş, kiyen bop getiş mümkün idi. Onu ketiden köp işle bop getti. Bizlerini yamallap borgen, mesela kayıllar gider, yana bir joylar gibi borgen peytti. Yaraştırış komisyeler borgen peytti. Kıçırıp taşıyan peytleri borgen. Mesela ben dedem yem yüzden olup kısırgen peytleri bugün. Ben nema kılıp kusayım oylarını saklayıp kalardık. Uruş cancel buladım yem. Onu hemen mesela kiyin. Onu bir saklayıp kalmayacağın dereceye alıp kip koyuyen de. Aralışken odamla. Ben uzun yem karakteri mesela. Ben otamın yüzden olup yani kısırgen köpçülük diyor onu da. Mani yüzüm, mani yüzümden... Yani da sizce kapırıp, kapkaytarıp kıçkırgen de yaptı. Hem aynı ot balantılar. Çilin, eğer oylam saklap kalaman deseyem, yakşı yaş almayatken bu seyem, ahırıda cancal kımasın. Doğru. Cancal boyan yerde, kiyon yam, min yam, dilim rancıydı, oylası değiller, hem dilim rancıydı, o oyla kiyin tıklanmaz. Tıklanmaydı, doğru. Tıklanmaz iki. Kiyin, bana oradan iki yılla, iki yarım yılla ötüp gitti. Onu o zaman söyleyken ailesi tane anasının halası vardı. Uyumuzu top kilipti. Şunda şunda yakalaylık deyip şimdi oradan şunu çapaydı ötkenden ki. Yaraştıraylık yani. Yaraştıraylık deyip. İki yarım yıl ötüp gitkenden ki ailesi. Yahu ana. Ben hala okuştan çıktığında işler bir hem onda tatlıydı. Yaz paydı da. İşler bir kendim. Ayım telefon kılıyıp. Ayımın köngülleri boştu. Şu keseyim halası kilip yapar yani gel. Darı köngülü yumuşayıp. Oğlum belki geplerşi bir gün bosa, belki yaraştırıp koyarmız deyip çoğunla da bulup, kimenge telefon kıldı. Bolam, ya yaraşmak için mi sen geplerşi? Şimdi oğlum geplerşi bir gün, ula kip bir gün. Geplerşi bir şekilliydi, böyle gün. Rıgayt olma yaptı de. Ha, ayta olma yaptı gendir dedi. Geplerşi yürüp misin ya, eğer ne maksan yaraşamam desen, özün bulasan. Lekin dedi, min dedim, oğlum dedi, oğlum dedim. Şunca alıp yüzümüzden aldı. Ben şunca alıp, eğer ne maksan bosa kıyan, şoklikleri, yamanlikleri, başka bunu yaptıracağım bu seyir, etken bu seyir ben gel. Bunu geçirken buluşu mümkün. Dedi ki, ahırda cancel bu yani. Bunu bu mahalle, bu mahalleye itip, ama yaraştırı kalitesi de... Kullas oyunu yapıp kocaya çıkıp, o da yüzge bakır yanını siz geçir olmadıyız. Ha, ucu yaraştırıya nema koma gelmedi. Ben Kuday'a şükür, Allah nema kıyken, bir gen ayalımı, ben mesela nema aile kurgen payetimde, ya ayolimga xiyonat qilaman deb, ya oila qurib yashabgan paytimda birovga bir yomon ko'z bilan qarab nima qilmaganman. Oila qurdimmi, ayolimga sodiq qolaman deb uylanganman. Aha. I oila qurgandan keyin birovga qarashni ham yomon ko'raman. Gunoh. Gunoh ham, ham o'zim ham o'zimni ichki dunyoyim shunaqa. Bu ayolimni bo'ldi, men shuni sevib yashashim kerak degan fikr. Endi hozir yarashaman deb otgan ekan. Balki yarashsangiz bo'lar, kechirib ketib. Daftarni yangi ochib. Endi aytganimdek o'sha uje yarashmas. Yo'q, buni ko'zingmush mumkin-ku. Turmushga chiqdimi yo'qmi? Yo'q, chiqmabdi. Mana yaqinda yarashaydi deb. Chiqqandir. Yo'q, nima chiqdi? Yarim yil deganda keldi deyapti. To'g'risini aytganimda, buni shu paytgacha nima qilgan bo'lsam,
Keyin anam qilgan ishlardan keyin unutganman to'g'risi. Qiziqmaganman. Ha. Endi ko'ngli singan. Ammo aytyapti-yu, hamma narsasi ketirishi mumkin edi deyapti. Otasiga baqirgani. Faqat deyapti, meni otamga baqirgani va butun boshli o'yini gapini mahallaga, kuyga hamma yoqqa tarqatgani uchun men qanaqa qilib yana ko'ngil berib yashayman deyapti. Sizda siz endi, to'g'rimi? Mansurjon. Lekin bitta narsa ukajon. Hattoki shunday bir voqealar bo'lgan, hamma biladi bu narsani. 3-4 yil, aytyapsiz-ku, 1 yilgacha sinab yurish kerak. 3-4 yil sinagan bir-birini sevishib, "Biz sen uchun o'laman sattor, bunisi sansiz yashamayman, bodom balon bir narsa." Lekin turmush qurgandan keyin 2 yildan keyin ajrashib ketgan. Keyin 2 oyda ajrashganini ham ko'rdim. 3 yil. Nima uchun bilasizmi? Nima uchun? Bor edi tanishim, do'stim. 3 yil uchrashib, gaplashib yurishdi. Ana. 2 oy oila qurishdi, ajrashdi. Ana. Siz ham hayron qoldingiz. Endi o'zingiz gapingizga teskari chiqdingiz. Endi nima bo'ladi? Lekin u degani 100% bilmaslik kerak deymasda. Bir esim. Bu do'sting hamma gapni gapirib qo'ygan ekan. Xarakterini bilib olish kerak ekan-da. Mansurjon, eng avvalon bosh. Har bir insonning o'zida mana bu ichki dunyosida bir hurmat, izzat degan bir-biriga narsa bo'lish kerak. Sevgi bo'ladimi, muhabbat bo'ladimi, vafo bo'ladimi, sadoqat bo'ladimi yoki boshqa narsa bo'ladimi? Eng asosiysi ichida bitta madaniyat, hurmat bo'lmasa oilaga nisbatan hammasi bekor. Xo'sh bo'lmasam biz Fatimaxon Savolingiz bormi singlim? Yo'qmi? Savolingiz yo'q. Zuhraga salom ayting bizning nomimizdan. Xudo xohlasa tez kunlar ichida ilohim ikkala bilan ham baxtingiz ochilsin. Qani edi bir Hasan Husanlardan shunaqa bir Amirbat Toxtamurod aka. Yo'qki, aka-ukalardan. Yo'q, aka-ukalardan. Ajab emas-da, ajab emas. Xudo xohlasa bittasimiz bitta kiyovdan buyurib shu onangizga ham qaraydi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Biz sizga bu musafaberlik kompaniyasidan ajoyib sovg'alarimizni mana beramiz. Marhamat. Amina opa berishingiz mumkin. Va albatta ayol matonati degan bir kitobni ham mana sizga beramiz. Matonatli bo'ling. Fatimajon, sog' bo'ling. Siz bilan yana gaplashtiramiz, xo'pmi qizim? Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Onangizga salom deng. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Yana bir kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Diyoraxon Madaminova 21 yoshda Andijon viloyati Oltinko'l tumanidan. Diyoraxon hayot yo'lida juda qattiq adashgan. Shuning uchun ham hozirgi kunda qizchasini yolg'iz katta qilmoqda. Kasbi tikuvchi, tekstil fabrikasida ishlaydi. Ha Diyora. Oltinko'l tumanidan Andijon viloyati. Xo'p, meni tanidingizmi? To'xtamurodga tanidinglar? Tanidik, lekin necha yoshda turmushga chiqdingiz? 18 yosh. 18 yoshda turmushga chiqdingiz. Qachon farzandli bo'ldingiz va qachon ajralishga nima qildingiz? 18 yoshda turmushga chiqib, Sirdaryo viloyatiga 2 yilmi, 1,5 yilmi yashab, bolam 8 oyligida ajrashib ketgan edi. Turmushga chiqish niyat menda paydo bo'lmadi-da, keyin ish surishtirib, ishga kirib ketish g'oyasi keldi. Keyin fabrikaga tekstilga ishga kirdim. Turmushga chiqish bilan ishim ham bo'lmadi. Keyin orada yor-yorga boramiz deb qoldi onam. Shu borib kelsak ajamas, yana baxting ochilib qolsa degan edi. Bo'pti deb kelib ketdik. Keyin shu Qo'qonli Denisbek degan bitta boladan telefon bo'ldi, qo'ng'iroqlar bo'ldi. U bola sovchi jo'natolmayman, uyimdagilar onam kasal, u bu deyadi. Shu uyimiz ham kichikroq degan edi. Ha bo'pti dedim. Onam men seni baxting ochilish uchun men o'sha bolani uyiga o'zim oboraman. Oboraman dedi. Biz uyini topib bordik. Keyin telefonda bir haftachami, bir yarim haftachami Telegramdan gaplashdik. U bolani shu gaplashish davomimizda bir ayol SMS yozyapti. Denis akamni tinch qo'ying, men uni xotiniman deb. Nikoh ham bo'lgan yo'q. Surishtiruv bo'ldi. Shunchaki surishtiruv bo'ldi. Orada demak yaxshi ham surishtiribsizlar. Surishtiruv bo'ldi. Keyin shu Denis akam tinch qo'y dedilar. Ha. Denis boy shunchalik kuchli bo'lib ketgan ekanlar, ham sizga gapirib, ham u yoqqa gapirib. Keyin tan oldimi u xotini borligini? Oldi. Yo'q, keyin balki yolg'ondir. O'z-o'zidan jim bo'lib ketdi-da, shu ayolingiz telefon qildi, menga gapirdi desam, o'z-o'zidan jim bo'lib ketdi. Demak bor ekan. Demak bor-da. Aha, tushunarli. Shu bilan hozir endi bo'lmasam farzandingiz qancha bo'ldi? 2 yoshar bo'ldi. 2 yoshar. 2 yil bo'ldimi kelganingizga yor-yorga?
Birpasta ya? Farzandingiz shu yerdami? Ha, shu yerda yuradi, gapiradi. Yuradimi? Gapiryaptimi? Bo'lmasam biz balachasini ko'ramizmi? Balachasini ko'raylik. To'xtamir aka. Qani olib kelinglarchi? Farzonaxon olib kelingchi. Assalomu alaykum. Yor-yor bolasida ba? Ha, ha. Bo'liz yaxshi ketdi bo'lyapti. Sizni juda ko'pchilik yaxshi ko'rib qolgan. O'zi muloyimgina qizda, ha, o'zi muloyimgina bir samimiygina qiz. Lekin shu ming afsuski aldanib qolganda. Ha, ha, tushunarli. Demak, buni hayotini biz bilamiz. Diyorani birinchi martasiga bu qizimiz zo'ravonlikka uchragan, Amina opa. Ikkinchi marotaba turmushga chiqdingiz, a? Lekin u ajrashib ketdi siz bilan. O'zi aytib bering. Ajrashib ketdi. Sababi? Shu qaynonam bilan o'zimni onam chiqish olmadilar. Ikkita ayollar chiqish olmagan, bularni qurbon qilishgan. U xabar olmaydi, a? Chiqqancha yashamadim deb o'ylayman. Shu vaqt davomida bir-birimizni ko'nglimizni olishga, bir-birimizga o'rganishga, masalan, tug'iladigan hali bola dunyoga kelgan yo'q, unga ismlar qo'yishga, hammasiga ulgurib borgan edik-da biz. Qo'yningizni oldi u. Chiroyli qarang, qisqagina yashagan. Qancha yashadingiz, Diyora? Shu mikrofonda ketdim-da. И 1 ноябрь декабрда қайтып келдім. Бір ой деярли. Бір ой яшадыз бар жоқ. Шынақа декабр айда қиядан тақасына келдім. Арада шу Ташкентке келіп, ярым жолдан қайтып кеткен. Күлләсем болды. Күлләрмен болды. Телефонлаштыға. Үйге. Сіз білен телефонлашып тұрдыға, гәпләсіп тұрды. Үйге кетмеймін. Аха. Дедім. Үкелерімен келіп, опа, оп кетеміз, майлы. Бірге болар. Qayning shunaqa tinch qo'ymayapti ekan deydi. Ketolmayman deb kvartiralardan qaytib ketdim Sirdaryoga yana. Ha, hozir qayerda yashayapsiz? Hozir onamnikida yashayman. Ukalarimda onam qaraydi. O'zim fabrikada ishga chiqaman. Ukalaringiz bor. Uylangan. Yo'q, ular endi xuddi xolos. Mayli, hammasi o'tib ketadi qizim. Mana men hozir Denisga telefon qilyapman, qo'ng'iroq qilyapman, lekin Denis bu telefonlarni ham o'zgartirib yubordilar. Biz baribir topamiz, xudo xolasa. Mayli. Gap bitta narsadaki, Diyora muhimi yaxshi qiz. Yaxshi qiz. Bilasizmi, mana shu yor-yor dasturda chiqqan qizlarni Mansurjon hayotini eshitib ko'rsangizchi, hech biri shuni ataylab qilmaganda, bilasizmi? Ataylab qilmagan. Yoki bir birontasi shu hattoki o'sha esingizda bo'lsa, sizlar yo'q edinglar, Amina opa, Halimaxon bilan ikkalamiz bir qizni savol javob qildik, 9 marotaba turmushga chiqqan ekanda. Men ham ko'rdingizmi? Hammasini sanab chiqdik-da, Amina opa. Ha. O'li bittasi masalan o'tib qolgan. Ikkinchisi xullasi narkoman chiqqan, uchinchisi bir narsa bir narsa. Mana shu qiz hozir to'g'ri yo'lga tushib, mana xudo xolasa turmushga chiqibdi. Masalan, qarang-da. Endi bitta narsa borki, muhimi o'sha qilgan xatosini tan olib boshqa qilmasin. Mana shu. Bo'lmasa ko'chani qiziga aylanish hech gap emas-da. Hech gap emas. Mana Diyorani ham qarang, mana bolasi bor, mana oydakkina bolasi bor. Ishlayapti. Ishlayapti. O'zi mana mumun qobilgina qiz. Lekin men tushunmaganim Denis boy nima uchun birinchi qo'ng'iroq qiladilar yo keyin yana aynib qolib hayotlarda qiz bitta qiz paydo bo'lar ekan. Shu narsaga tushunmayapman. Mayli. Aniqlik kiritamiz. Bo'lmasa Diyoraxonga ham javob beraylik, bolachasi bilan qiynalib qoldi. Savolingiz bormi? Mansurjon? Savolim yo'q, lekin yaxshi qiz ekan ko'rinib turibdi. Baxt o'xshamayapti-da. Yosh, mana yoshgina yaxshi qiz masalan. O'zi hayot ham shunday ekan. Yaxshi yosh qizlarga ham Alloh nimasi qilmasa, yo'liqmas ekan-da. Xudo xolasa, qarang, hali o'tirishidan rostgo'y, ishonuvchan qiz-da. Ha. Baxtini topib ketadi lekin. Alloh shunday bir yigitlar bor. O'zim farzandlarim bilan, farzandlari bilan olib, o'zim farzandimdek qilib ko'raman. Asosisi ayolim menga mehr berib yashasa bo'ldi deb oila quradiganlar ham bor. Ko'yingiz nima deyapti o'zi? Endi yo'q. Yo'q, ochig'ini gapiringlar-da. Menga endi to'g'risini aytsam, men sal sharoitga ham qarayman-da. Bizga endi Xorazm va mana shu
Toshkent nimasidan bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Lekin bu qiz o'zi yaxshi ekan. O'zi yaxshiligini bilamiz. Xo'p, sekingina farzona olib keting bolani. Biz suhbatimizga xalaqit berishyapti. Hozircha, ha? Hozir. Xo'z chiqadi onasi, xo'p? Xo'sh, pirba davlatlarim. Meni tilim lol mana shu yerga kelganda sizlar gapiringlar, men eshitay mana shu yerda. Men misol uchun mana bitta bolasi bor bo'lsa ham boshini silasa bo'ladi dedi hozir Mansurjon. Men o'ylaymanki bu qizimizni farzandi bilan qabul qiladigan yigit topiladi. Xudo xolasa. O'shaning uchun men sizni ko'yningizni bekor so'ramadim. Mani ko'nglim ham shunaqa. Men masalan bitta qizi bo'ladimi, o'g'li bo'ladimi? Men shu yaxshi o'zi qiz bo'lsa, Xorazm, Qoraqalpoq bo'lsa ham, Toshkent bo'lsa ham bo'ladi. Buxoro mayli o'zi o'ziga ham yaxshida, masalan, hozir Surxondaryo vodiy bo'lsa, bizga ja uzoqroq bo'lib ketyapti-da. Toshkent, ha, teskari bo'lyapti. Toshkentgacha ham bo'lsa bo'ladi. Masalan, men kelajakda mana o'qishni tugataman. Nasib qilsa belki Toshkentda ishlashimga to'g'ri kelar. Belki magistraturaga kirib qolarman Toshkentga, Alloh nasib qilsa. To'g'ri kelsa Toshkentga ham kelishimiz mumkin. U taqdirda. Bitta o'g'ilsiz lekin. Ha, bitta o'g'ilmiz. Onangizni olib kelishingiz mumkin. Onam bilan albatta, oila bilan. Ha. Oilaviy. Aytib bo'lmaydi. Oilaviy. Aytib bo'lmaydi. Shundoq yigitni o'zini bir moli yerda deydi. Bir pastda faiz berib, hamma yo'llaringiz ochilib, katta ishlarga ko'tarilib, hamma narsa bo'lishi mumkin bu hayotda. Bo'ladi, xudo xolasi. Aytganingiz xudo xolasi. Muhimi kayfiyatni tushirmaslik kerak. Diyoraxon, sizchi qaysi viloyatdan bo'lsa ham maylimi qizim? Yoki ha. Andijon viloyatidan. Iloji bo'lsa faqat Andijon. Onasi bilan Diyora bitta gapni yodlab olishgan. Faqat Andijon, faqat Andijon. Baribir uzoq bo'lsa boyagi. Shunga ajralgan turmushi yigitingiz Andijonlimidi? Denismi? Sirdaryo. Yo, bu bolani otasi. Yo, yo, Sirdaryolik deyapti-yu. Ha, ana. Andijonli emas-ku. Andijonlik emas edi. Shu orada borib kelishga keyin qiynaldingiz. Ha. Men qiynalmadim asosiysi orqamdan kelgan odamlar qiynaldi. Diyoraxon, mayli qizim, sog' bo'ling. Baribir o'sha hozir Farhodjon bitta narsa aytdiki, oilaga nisbatan ilmimizni yo'qligi. Kam kitob o'qiganimiz deb gapirdingiz-a. Va shu narsani boyagi kelgan nima ham gapirib ketdi Akromam. Akromjonam. Biz hayotga oilaga nisbatan tayyorgarliksiz oila quramiz deb. Ko'proq kitob o'qish kerak baribir. Baribir ko'proq. Sizni hech kimga sotmaydi. Kitobni shunaqa yaxshi tomoni bor. Nimaki bo'lsa, maslahat beradi, lekin hech kimga sotmaydi. Sog' bo'ling. Yaxshi qoling qizim. Matonatli bo'ling mana. Matonatli bo'ling ilohim hamisha. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Mansurjon? Ishtaman. Ana shunaqa gaplar. Hech bir narsa bu dunyoda shunchaki bo'lmaydi. Hammasining tagida bitta xayrli ish bo'ladi lekin. A? Obrapa to'xtamarkan. Ha, to'ppa to'g'ri. Sizga baxt tilaymiz. Xudoyo xudovanda endi adashmasdan uylaning. Rahmat sizlarga ham ishlaringizga ham muvaffaqiyat. Men sizga bir kitob beraman. Marhamat, mana shu kitobni albatta o'qib chiqing. Bu yerda mana shu oila qurish, oila qurish uchun nimalarga adashmaslik kerak. O'shani hammasi mana shu kitobda bitilgan. Xo'pmi, oila haqida. Marhamat, to'xtamarkan, ishonib bering. Mana albatta o'qib chiqasiz degan umiddaman. Xo'pmi? Adashmasligingiz uchun sog' bo'ling. Faqat bitta gapingiz menga yoqdi. Inson hamisha harakat qilish kerak va yaxshilik qilish kerak. Ana shu narsani doim o'zingizda tutsangiz, xudo xolsa o'zingizga ham yaxshi qiz keladi. Sog' bo'ling. Yaxshi bo'ling. Sizlar bilan uchrashganimizdan behisob xursandmiz. Hammanglar taningizlar sog', umringizlar uzoq bo'lsin. Hech kim oilada eng yaqin ko'rgan insondan ajralmasin. Yana ekran qarshisida ko'rishguncha sog' bo'linglar. Azizlarimiz, juda ko'plab kommentariyalarda dasturimiz haqida va bo'layotgan ishlar haqida ko'p yozdingiz, xo'p yozdingiz. Muhimi, azizlar, mana shu yerga taklif etiladigan insonlar faqat yorug' niyat bilan sizga chiqishdi. Hammasi ham. Va eng asosiysi, Mansurjonni oxirgi gapini men mana shu narsadan dasturimizga yakun yasamoqchiman.
Dasturni kim qaysi tomondan yondashib ko'rishda gap? Hamisha hayotda yaxshilik izlaydiganlar bu ko'rsatuvni qanday bo'lmasa yaxshilik ko'radi. Ammo o'ziga, qalbiga bog'laydigan bo'lsak, qalbida salgina, ginasi, g'arazi bo'lgan insonlar albatta bir narsa qidirib topadi. Biz esa Yoriya dasturining muxlislari orasida mana shunday g'araz niyatli va hasad bilan bizning dasturimizga qaraydiganlar yo'q deb aytamiz. Chunki biz bilamiz, xalqimiz bu ko'rsatuvni yaxshi ko'ryapti. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Siz ham bizni albatta sog'ingansiz, kutgansiz, ayniqsa Perva davlatlarimizni. Nima bo'lgan taqdirda ham azizlar, faqat xonadoningizga yaxshilik, yaxshilik va yana yaxshiliklar kirib kelaversin. Qadar boqing. Dastur so'ngida yana bir marotaba hurmat bilan va chuqur e'tibor bilan hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Mana shu muxlislarimizni kelib dasturda qatnashayotgan qatnashchilarga ulkan-ulkan quvonch bag'ishlayotgan Faberlic kompaniyasiga va albatta Volidam liboslar do'koniga. Ko'rinishchi esa Umida xonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Yaxshilik qilavering siz ham. Baliq biladi. Baliq bilmasa, xoliq biladi. Keyingi didor onlari qadar omon bo'ling. O'zi nimadir men bilolmadim, senga nima ekan tushunolmadim. Ammo armonlarning azoblaridan qancha tirishsam ham chiqa olmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Nishona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh.